Assalomu alaykum do'stlar. Men psixolog, art terapevt va neyrografika bo'yicha instruktor Muhinabonu Otabekova. Bugun sizlarga psixolog o'zi kim, nima qiladi va psixoterapiyani natijasi aslida qanaqa bo'lishi kerak, mana shu to'g'risida ma'lumot berishga harakat qilaman. Birinchi bo'lib sizlarga eslatishim kerak bo'lgan narsalar quyidagilar. Psixolog sizga maslahat bermaydi. Chunki bu inson qanchalik darajada professional, qanchalik darajada hayotiy tajribaga ega bo'lishiga qaramasdan, hech kim sizni hayotingizda yashab ko'rgan emas. Psixolog sizni birinchi, ikkinchi marta ko'rib turgan inson yoki deylik 1 yillik psixologingiz bo'lgan taqdirda ham u sizni hayotingiz uchun javobgar emas. U butunlay boshqa inson, boshqa bitta shaxs. Siz o'zingizni hayotingizni o'zingiz yashaysiz. Siz o'zingizni hayotingiz uchun o'zingiz javobgar va hayotingizda nimaiki sodir bo'lmasin, hammasi o'zingizning boshingizga tushadi. Ya'ni qanaqa qaror qabul qilishingizdan qat'iy nazar hammasini yolg'iz o'zingiz yashab o'tasiz. Shuning uchun ham sizni o'rningizga hech qachon boshqa birov qaror qabul qilib, boshqa birov sizga o'zidan kelib chiqib maslahat bera olmaydi. Nima uchun o'zidan kelib chiqib deyapman? Chunki bironta joyda psixolog maslahatlari, psixolog qanaqa maslahatlar berish kerak degan kitoblar, qo'llanmalar yo'q. Shuni o'zi ham hech qanaqa psixolog maslahati degan narsa yo'qligini isboti. Ya'ni bizga institutda o'qiymizmi, qo'shimcha ta'limda o'qiymizmi, hech qayerda insonlarga qanaqa maslahat berish kerakligi va nima qilish kerakligini o'rgatish haqida ma'lumot berilmaydi. Sizga mana bu turdagi mijoz kelsa, unga mana bu narsani berasiz, unga mana bunaqa maslahat berasiz degan narsa yo'q klassik psixologiyada. Har kim sizga maslahat berayotgan bo'lsa, bilingki u o'zidan kelib chiqib maslahat beryapti va o'zini hayotidagi qaysidir qarorlarini, hatto qaysidir birlarini to'g'ri deb hisoblab, o'zi uchun ayni paytda o'zi aslida nima qilish kerak bo'lsa, o'sha narsani sizga aytib uqtirmoqchi bo'ladi. Kim sizga maslahat berayotgan bo'lsa. Va bunaqa narsaga ishonish orqali o'zingiz ham o'zingizni vaqtingizni olasiz. Chunki bugun bitta psixologni aytganini qilasiz, ertaga onangizni, undan keyin opangizni, undan keyin yana kimnidir aytganini qilasiz, lekin bu variantlar hech biri o'zingizniki emasligi uchun ham qayta bitta vaziyatga tushaverasiz. Qachonki qaysidir vaziyatda siz o'zingiz mustaqil qaror qabul qildingiz va o'zingiz uchun to'g'ri deb bilgan yo'lni tanlayapsiz, ana o'shanda birinchidan qabul qilgan qaroringizdan o'zingiz yo minnatdor bo'lasiz yoki qaroringiz xato bo'lgan taqdirda ham undan qandaydir saboq chiqarib keyingi safar xatoingizni to'g'rilashga harakat qilasiz. Ya'ni bu sizga yoki dars bo'ladi yoki o'zingiz tanlagan yo'l siz uchun eng to'g'risi bo'lib chiqadi. Lekin birov siz uchun nima to'g'ri, nima noto'g'ri, siz uchun nima yaxshi, nima yomon hech qachon bila olmaydi. Shuning uchun ham turli psixologik maslahatlarga ko'r-ko'rona ergashib ketmasligingizni tavsiya qilgan bo'laman. Keyingi masala, psixolog sizni o'rningizga qaror qabul qilmaydi, bu ham qaysidir ma'noda maslahat bermaydi degan narsani davomi. Qolaversa, psixolog sizni muammoingizni yechib bermaydi. Odamlar o'ylaydiki, psixolog meni muammoimni yechib beradi. Psixolog muammoingizga yechimni siz o'zingiz topishingizga yordam beradi, sizga yo'nalish ko'rsatadi. Ya'ni psixolog shunday ishlashi kerakki, hayotingizdagi qaysidir muammoni sizga chetdan ko'rsatib bera olishi kerak va siz o'zingiz chetdan qarab ko'rgan muammoingizga o'zingiz mustaqil ravishda qanaqadir yechim topishingizga turtki yordam berishi kerak bo'ladi. Agarda siz psixolog bilan ishlashni natijasi sifatida qayergadir sayohatga chiqishni, uy olishni, biznes boshlashni yoki yana nimanidir shu narsalarni psixolog xizmatini natijasi deb hisoblaydigan bo'lsangiz, unda siz natija haqida noto'g'ri tushunchaga egasiz. Aslida psixolog bilan ishlashni natijasi bu meni muammoim yo'qolib qoldi yoki muammoimdan butunlay qutuldim, yo bo'lmasam erim qaytib keldi, nimadir bo'ldi, nimadir qanaqadir mo'jizaviy natija sodir bo'ldi emas. Psixolog xizmatining natijasi bu o'sha muammoga meni qarashim o'zgardi. O'sha vaziyatni endi boshqacha ko'ryapman. O'sha vaziyatdan chiqish yo'lini ko'rishni boshladim degani. Ya'ni psixologda, hech bir psixologda sizni muammoingizni yechib qo'yadigan sehrli tayoqcha yo'q.
Agarda bunaqa sehrli tayoqchani borligiga ishonishni xohlayotgan bo'lsangiz, unda ustingizda ko'proq ishlab ko'rishingiz kerak yoki shunchaki o'zingizga savol bering, nima uchun kimnidir qo'lida sizni muammoingizni yechib beradigan sehrli tayoqcha bo'lishiga ishonishni bunchalik xohlayapsiz? Bu nima haqida? Va hozir men sizga savol berdim. Psixologlar, klassik psixologlar xuddi mana shu usulda ishlaydi. Ya'ni sizga o'sha muammoingizni chetdan qarab, muammoingizga qandaydir to'g'ri yechim topa olishingiz uchun sizga savollar beradi. Ya'ni savol berish orqali sizga oyna tutqazadi. Va o'sha oynaga qarab siz o'zingizni tahlil qilasiz, o'zingizni ko'rib chiqasiz va kerakli xulosaga o'zingiz mustaqil ravishda kelasiz. To'g'ri, bu yo'l kimlar uchundir juda ham uzoq, borish qiyin va juda ham insonni charchatadigan yo'l bo'lib ko'rinishi mumkin. Lekin qarang, bizlar juda ham shoshqaloqmiz. Biz tez, hozir, oson bo'lishini xohlaymiz. Bu har birimizning ichimizdagi bola pozitsiyasini qichqirig'i. Hozir bo'lsin, tezroq hammasi yechilsin, og'riqlarim tezroq bosilsin, muammolarim tezroq yechilsin deb xohlashimiz. Bular hammasi bola pozitsiyasidan. Katta inson nima qiladi? Katta inson birinchidan biladi, uni 25, 30, 40 yillik muammosi bir kunda yechilmasligini va qolaversa, qanchalik darajada shoshsak, o'sha muammoning yechimi shunchalik bizlardan uzoqlashadi. Chunki shoshganimizda noto'g'ri qaysidir yo'llardan borish orqali to'g'ri bitta ikkita konsultatsiya bilanoq yechish mumkin bo'lgan muammolarimizga yechimga uzoq yo'l bilan boramiz. Aylanib shukrona yozib, kimnidir kechirishga vaqtimizni sarflab, qanaqadir aybdorlik tuyg'usi bilan, balki unaqa narsa sizda yo'qdir. Hammaga bir xilda tavsiya qilinadigan qanaqadir texnikalarni sinab ko'rib, ularni qandaydir sehrli tayoqcha ekanligiga ishonish orqali o'zingizni bitta, ikkita, 3 ta sessiyada yo'q, hal qilsa bo'ladigan bitta qarorga kelishingizga yordam beradigan muammoingizga olib boradigan yo'lni, yechim yo'lini o'zingiz shoshish orqali uzoqlashtirasiz. Unisini sinab ko'rasiz, bunisini sinab ko'rasiz, shukronalik yozasiz, kechirim xatlari yozasiz, lekin bu narsa sizni eringizni, sizni o'zgartirib bera olmaydi. Ularni kechirishingiz bilan u odamlar o'zgarib qolmaydi. Agarda kimdir bizni kechirsa-yu biz o'zgarib qolganimizda edi, bu dunyoda kimlar o'zgarmasdi? Shuncha inson balki qiynalib yashamagan bo'lardi. Qaysidir insonni men kechirsam o'zgaradi yoki nimadir bo'ladi deb bu narsaga ishonish qanchalik darajada sizningcha mantiqqa to'g'ri keladi? Ba'zilar klassik psixolog bilan ishlab, qaysidir muammoga yechim topishim uchun juda ham uzoq vaqt kerak bo'ladi. Klassik podxodda ishlash ko'p vaqtni oladi deb hisoblashadi. Lekin aslida agarda sizga shunchaki bitta qarorga kelishingizga yordam kerak bo'lsa, qaysi ikkita yo'ldan bittasini tanlay olmay o'tirgan bo'lsangiz yoki nimanidir sababini tushuna olmay turgan bo'lsangiz, fikrlaringiz qorishiq bo'lsa, qaysidir muammoga yechim kerak bo'lsa, buning uchun bittadan 3 tagacha konsultatsiya yetishi ham mumkin. Har doim ham klassik psixolog sizni o'ylab, yillab sudrab olib yurmaydi. Qaysi holatlarda uzoq vaqtli terapiya kerak bo'ladi? Deylik, qachonki siz bitta qarorga kelishingiz kerak, bitta muammoingiz bor, ikkita yo'ldan yoki 3 ta yo'ldan qaysi birini tanlashni bilmayapsiz. Yo'llardan birini tanlashingiz uchun klassik psixolog bilan 1 martalik, 2 martalik konsultatsiya davomida ishlashingizni o'zi yetadi. Ya'ni bitta ikkita konsultatsiya sizga qaysidir qarorga kelishingizga yordam bera oladi. Lekin ana endi o'sha qarorda qat'iy tura olishingiz, deylik muammoingizni qaysidir yechimi topildi, lekin nima uchun siz o'sha muammoga tushib qoldingiz? Nima uchun sizni boshingizga shunaqa narsa tushdi? Nima uchun siz shunaqa muammoga tushib qolyapsiz? Nima uchun siz bitta xatti-harakatni qayta-qayta bajaryapsiz? Agarda samootsyenkangizda muammo bor, agarda o'zingizga bo'lgan ishonchingiz past, shunga o'xshagan qanaqadir uzoqroq vaqt davomida shakllanadigan qaysidir masalalarda ishlash kerak bo'lsa, afsuski bunga bitta ikkita konsultatsiya yetmaydi. Natijani demak mustahkamlash uchun bir necha oylab ishlashimiz mumkin. Yo bo'lmasa, sog'lom samootsyenkaga erishish uchun qaysidir vaziyatga qayta-qayta tushib qolayotgan bo'lsangiz, sizda qanaqadir qaramlik bo'lsa, mana bu mavzularda ishlash uchun
uchun endi bir nechta uzoq muddatli terapiya kerak bo'lishi mumkin. Bu ham hammada individual. Va qarang, klassik psixologiyani yana bitta juda ham super plus tomoni bor. Biz har bitta insonni, har bitta mijozni individual ekanligini inobatga olgan holatda ishlaymiz. Ya'ni hammaga yoppasiga bir xilda texnika bermaymiz. Kelgan mijozimiz qaysi muammo bilan keldi va bu mijoz bilan qaysi yo'nalishda ishlash kerak. O'sha yo'nalishni tanlab, o'sha yo'nalishda ishlaymiz. Insonlar har xil, muammo har xil. Va qachonki odamlar ham, muammolar ham har xil bo'lar ekan, qanday qilib hammaga bir xilda yechim bo'lishi mumkin? Qanday qilib bu narsaga ishonish mumkin? Hammaga bitta to'g'ri keladigan javob yo'q. Hamma yoppasiga shukronalik yozib, stressdan, depressiyadan chiqa olmaydi. Hamma erini kechirish orqali qaysi kasallikni yengib o'tolmaydi. U kimgadir o'sha narsa kerakdir, kimdir o'sha yo'l orqali tuzalar, shifo topar, muammolari yechilar. Lekin bu degani o'sha shukronalik, o'sha kechirim xatti hammaga bir xilda yordam beradi degani emas. Va klassik psixologni vazifasi aynan sizni muammoingiz nimada ekanligini tahlil qilib, siz bilan ishlashda qaysi yo'lni, qaysi texnikani bajarsa to'g'ri bo'ladi. Mana shu narsani darrov hal qilgan holatda sizga kerakli texnikani bera olsa, bitta ikkita konsultatsiya yetadi. Professional psixolog bilan ishlasangiz, bu narsaga erishishingiz juda ham oson.